Allah Teala Kur'an'da 114 ta sura nazil qildi. Ana shu suralarning eng avvalgisi Alaq surasi. Ana shu birinchi nozil bo'lgan surani birinchi so'zi Iqro. O'qi kalimasi bo'ldi. Astaydu billah. Iqro bismi robbikal ladzi xalaq. Xalaqal insana min alaq. Iqro va robbukal akram allazi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Ey Muhammad, barcha mavjudotni yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan boshlab o'qing. U insonni lahta qondan yaratgan zotdir. O'qing. Sizning Parvardigoringiz insoniyatga qalamni o'rgatgan o'ta karamli zotdir. U zot insonga uning bilmagan narsalarni o'rgatdi. Alloh azza va jalla siz bilan bizga juda ko'p buyruqlarni buyurdi. Namoz o'qi, roza tutib, sadaqa qil, ko'zingni tiy. Mana shu buyruqlarning ichida eng birinchi siz bilan bizga yuborgani, buyurgani o'qi. O'qi. Har bir insonni ehtiyoji bor. Yerga bog'liq ehtiyoji bor, samoga bog'liq ehtiyoji bor. Inson ikkita narsadan iborat. Ruh va jasad. Jasad yerdan chiqdi. Demakki, buni ehtiyojlari ham yerdan bo'ladi. Jasad uchun kerak bo'lgan narsa yerda bor. Meva, cheva, oziq-ovqat, havo, suv va hokazolar. Endi ruhi u yuqoridan keldi. Endi uni oziq-ovqati ham yuqoridan bo'ladi. Demak, oliy ehtiyojlari bor va quyi ehtiyojlari bor. Farishta shahvatsiz aqldan tarkib topdi. Hayvon aqlsiz shahvatdan tarkib topdi. Endi odam bolasi ham aqldan ham shahvatdan tarkib topdi. Agar mana shu inson uni shahvati aqlidan ustun keladigan bo'lsa, shahvati aqlidan ustun keladigan